2014 yılda ishlab chiqarilgan Largus Urugaylarga albatta Namangan mashina bozoridan Largus avtomobillarini ham sinka qilishni boshladik. Largus minaman degan akalarimiz uchun konditsionerlari bor, magnitofonlari bor, 7 kishilik, ya'ni dokumentalni. Elektropaket, mexanika. Mana orqalari ham kenggina. Minaman degan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Kelishtiradi. Bu oxiringa qotar ham bormi aka buni? Oxiringa qotaring? Yo'q. Shu holat ha. Mash holatda. Nimaga qilg'isa? Men Prosti gibi maloş değil mi? Ne bileyim diyor. Bazı ayak maloş ko'pchilik akalarimiz so'raydi, Largus so'rang dedi. Renault motormi? Renault motor. Metani bor. Ochmay qo'ring bo'lsa, qancha yuryapti? Bu, kilometrini bir marta uchib qolgan yurdim, 280 yurdim. 90 tal. 90 tal 280. 130 tal edi. Ha, tagida. Tagida. Shtobi bu yoq orqaga qo'ymagansiz. Yuk bosish uchun, ha? Hozir qancha yurgan o'pshi? 158. 158 000 yurgan. Hamma yo'g'i joyida, motor rasxoti yo'q. Yo'q. Nech pul narxi? 10 bin dolar. Kami bor. Bozor narxi qildimi? Hali bir jazman xaridor bo'lgan yo'q. Ha, barterga ko'proq chiqyapti, lekin nima qilgan yo'q, kelishgan yo'q. Telefon nomeringiz? 99. 99lik? 634. 634. 50-59. 50-59 ga chiqishaveradi. Varianti bormi? Yo'q. Faqat narx kam. Variantga bu men tezroq ketishim kerak sotib. Ha, sotib ketishingiz kerak. Demak, arzonroq bo'lsa ham ketib berib yuboramiz, ha? Bo'ldi, aloqaga chiqsa kelishib olasak-a. 2018 yılda ishlab chiqarilgan yana bitta Largus avtomobili tepalarda bagajniklargacha bor edi. Bu ham ochilmaydi. Ha? Ha. Saka diski. Ochalasmi? Ikki qo'lda ochish kerak ekanda. Xo'p, pokoleniya gazlari bor ekan, ha? 200 qancha yurgan? 223 000 yurgan ekan mana. Signallari qiziydi mana. Kondisionerlari bor mana. Rolunu görüyorsunuz, airbagları bor. Sidiren, prosto yedirtir koyulu gönlü. Bagajları bor. Kaç polvan? İyi. Yo'q, ham bormi? Minaman degan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Kelishtirib beradi. Bu ham shu orqasi gurzovoy, ha? Sizning ham bormi yo'q? Sizning bor. Bor, ha? Propan xolos. Tagida propan, ha? Nechta ne ekan propan? Nechta ne propan? Metan. Metanmi? Qancha yuryapti aka metanda? Metan 250 km. 250-300 km yuradi. Narx qancha? 11 ming. 11 ming dollar. Kami bor. Kelishtiramiz. Variant bormi? Variant yo'q. Naq. Naqga. Telefon nomer? 94lik. 275. 275. 57. 57 chiqib yuradi, ha? Zapasga bor. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, kelishtirib beradi.
2013 yıl. Yana bitta Larbis avtomobili hurmatli obunachilar. Minaman deganlar bo'lsa, mana tayyor. 50 raqamida. Kraskasi? Kraskasi Petno. Petno bor xolos, ha? Qancha yurgan? 340 ming yurgan. Konditsionerlar bor, mexanika, magnitofonlar bor, chuxullar qoplangan, bari bor. Sidini qiziydi albatta. Kengina orqa oynalar bu yerdan tushirib ko'tarsangiz bo'ladi. Orqasida ham mana sidinlar bor, ya'ni 7 o'rindiqli zavodskoy. Buni minaman degan akalamiz bo'lsa, tayyor mashina. Rasod qilmaysiz, faqat olasiz, minasiz. Metanmi bu aka? Metan. Yana bola gazi bor. Yana bola gazi bor. Qancha yuryapti unda? 90 tali. Necha kilometr yuradi? 200 yuradi. 200 yuradi, ha? Qalta ko'tarar. Ha. Ko'proq. Elektrik paketi albatta. Minaman degan akalamiz bo'lsa, aloqaga chiqinglar, kelishtirib beradi. Narxi qancha aka? Narxi? Narxi 9 so'raymiz. $9,000. Kami bor. Kami bor o'zi. Qanchani ko'rdi aka bozorda? Nech pul narx qilishdi, yuring. 8000 so'rashadi. 8 so'rayap bermayapsiz. Qo'shsa yuradi. Qo'shsa yuradi. Variant qila olamizmi? Yetmaganiga? Mashinaga barter bor. Telefon nomer? 99lik 462 25-68 raqamiga chiqib turadi. Ozmas yetmasa ham kutib berolmaymizmi? Kelishsak. Kelishasiz-da? Biroq hafta yarim hafta bo'lsa. Uzoqqa bir oy bilan bo'laveradi-da. Bo'ldi aka, bozorchilar sog' bo'ling. Yili? Yili necha? 2018 yilda ishlab chiqarilgan. Yana bitta Larbis avtomobil. Bular 7 talikmi aka? Ha, 7 talik. Qancha yurgan? 250 ming yurgan. Mexanika, konditsionerlar bor, magnitofon bor bunda ham. Aerobaklar bor, u yoqda ham, bu yoqda ham. Mana holatlari. Sizga qiziydi bunda ham. Bu ko'rinishlari. Yetstalik aka bu. Motor? Renault? Ne ko'rinishlar? Yoqilg'ulmi aka? Trapa. Trapanda. Qancha yuradi aka? Bitta zabrab kelgan 550-600 yuradi. Nimalardan? 64 tali. 64 tali, ha? Bo'ldi. Narx qancha endi buning? 12 ming dollar. Kami bor. Kelishtirasiz. Mashinaga barter qilaveramizmi? Variant qachi? Faqat narx kam. Qancha atrofida chiqsin narx sanayman degan. 10 ming atrofida? 10 ming puli bor chiqora kelishasiz. Telefon nomer? 94lik 422 24 chiqish yuradi. Bo'ldi. Udar bo'lib kaltaygan joylari yo'qmi? Yo'q. Bo'ldi, bozorchilar sizga sog' bo'ling. 2020 yilda ishlab chiqargan. Hurmatli obunachilar. Lada Vesta so'raganlarga mana tayyor Lada Vesta kraskasi toza aka. Qancha yurgan bu? 86 ming yurgan. Sidinlar, kojini sidinlar albatta. Mexanika, sidinlar qiziydi, konditsionerlar bor, magnitofonlar, bu sorqali bemalol balansingiz ham bo'ladi. Elektro paket. Motor falan. Takeli ne gezler bu oradan.
Kreske? Toz. Toz. Kaç yürgen deyiz? 86 bin yürgen. Hoş ne? Hami yok işliydi. Sizin alakası idi ki ama. Kurduk. Kendisi neler bu abi? Bu oldu ne çikolendi arkaki? Zapaskeler bu. 6,5 bin diye yapız. Kogan banka tuluğu var. Salon dedi ki ha? Ha, leasing'e çıkan. Demek banka basa bulurken de leasing'e basa bulurken de kogan'ı. Siz de 6 bin... Uşan ekliyorum ben de. Telefon numarayız? 88'lik. 990-12-21 geç kuşu uğradı. Siz de 6 bin veriş gerek. Akıllar. Kogan yok uğradı. O kişi kança bile şimdi? 4 milyondan o ayı. Buldu. Telefon kap, bal bal orası der. Neştelik mi tanım ortaydı? Neştelik. Yumala. Ha. Bu oldu. Hurmatli obunachilar, albatta aloqaga chiqinglar. Kelishtirib beradi akamiz buni ham. Men aman degan akalarimiz bo'lsa. 2019 yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Lada Vesta lasyonka qilyapmiz. Albatta Namangan mashina bozoridan. Moshina boshim dahshat. Diskalarni endi gapirishda iloji yo'q. Tilojiz. Elektr paketlar bor, chixollar, to'liq vinumlar qilingan, sidina qizidi, avtomat korobka. Monitorigacha bor mana, elektr paket hamma yo'q. Barlarigacha bor mana. Minaman degan akalarimiz bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar, kelishtirib beriladi. Hamma yo'g'i joyida. Qancha yurgan aka bu? 92 ming yurgan, ha? Motor 1.6 mi? 1.8 ha. Ha, orqada zaryadnik ham olsangiz bo'ladi. Ikkita sidina, qizidixon knopkasi bor, SS sidinasi qizidi orqaniki ham. Bemalol. Poli tashab qo'yilgan, bu yerda tushun taxtachalari bor mana. Oynani tushirib ko'taradigan knopkalari xullas bor. Lada Vesta Cross. Yoqilg'i nima aka? Metam, propan bo'lsa. Bu nechtali bu? 90. Qancha yuryapti aka? 200 shahar. Shahar ichi 200 yuradi, ha? Mana hurmatli obunachilar qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Narx qancha? 12 ming dollar. Kami bor. Bozor narx qildimi? Nech bo'l atrofiga chiqdi aka? 11 atrofida. Bermadingiz, qo'shasi yuradi, ha? Telefon nomer? 90-lik 700 00 70 birga aloqaga chiqib turadi. Umuman takmichida muammo yo'q, xudo xolasa. Varianti bormi? Kelishilgan holatda variantdan qilib beramiz, ha? Bo'ldi. Bu kimdan? Bunis kimdan aka? Yas yo'q. Aka bir minutga qo'yib turing aka iltimos. Ushansi to'xtatdi ramada. Bu lasik kimdan aka? Sumka qilib qo'yaman aka. Sumka qilib qo'yaman, nechi yil? 20 yil. Sotildimi aka? Nechi pul bo'ldi aka? 3400.
Yili? 8. Gap yo'q aka. 3400 ga sotilib. Kimdan ekan bu? Kimdan bu? Sünge koyamak ki? Ne çile? 2006 yıl. 38 yıl. Yat oldu. 2006 yılda işte çıkarırken. Nexia bir otomobili 68 yıl. Toz zekirası. Toz zekirası. Metan koyuldu. Metan koyuldu. Pülü 7000. Pülü 7000. Ben onları hem yan yok koyduysa. Kreskes toz zekirası saklanırken. Elektro paket albatta. Hamma yo'q o'ziniki mana. Bundan degan akalarimiz bo'lsa 68 ming yurgan mana. Qo'liga ham qilinmagan. Ha? Mana metallari bor. Zapaska, dankara, kuliç, kuliç ham yo'q bor mana orqada. Nexia 1 ga chiqqanlar bo'lsa mana, tayyor Nexia 1 avtomobil. Nech pul narxi aka buni? 7000. 7000 dollar. Kami bor? Ha, kelishadi. Qanchani ko'rdi aka bozorda? Bozorda hali ko'rmadi. Hali narx buga yo'q, ha? Yo'q, mana oldimdan ham qo'ying, oldilar ham. Yo'q. Urg'atishdim men, yo'q, kerak yo'q. Hamma o'zi chiqib qo'ydi aka. Ha? Numarası yok. Telefon numar? Telefon numar 90'lı 260. 37.00. 37.00'a alakası şurada. Variant barter ne bu? Aynı. Keliş orası ha? Kelişleri. Doğru da. Alakası şurada keliş orası. Satıldı mı ki? Satıldı mı? Kobalt ishqozlari ekan mana hurmatli obunachilar 2014 yilda ishlab chiqarilgan Kobalt avtomobil. Nechinchi pasi ekan? 3 pasi. 3 bu. Metani bor. Metan ustanovka bo'lgan. Mo'y rasxod yo'q ekan mashinada. Motor bo'lgan. Motor qilingan. Xo'p, 2007 yilda ishlab chiqarilgan Hi-Fi bu, to'g'rimi? Hi-Fi'ni passajirnisi ekan. Minaman degan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Albatta, bu haqida ham ma'lumot beramiz. Kraska bo'lgan-a polni? Polni kraska bo'lib, tella qo'ygansiz. Nech bo'qildi joyingiz? Zapaska bor. Ana ko'rinishlari. Nech pul narxi aka? 3.5 kami bor. 3.5 ming dollar. Kami bor. Kami bor. Qancha qilishdi aka hozir? Nech pul narxi qilishdi? 3 qilishdi. 3 ming dollar qilishdi, birga yo'q. Qo'shilsa yuradi. Ya bir varamız üçke. Ya üçke. Variant var mı? Yok, variant yok. Fakat nakken mi? Telefon numarız?
99'lik. 791. 1249 rakamiga aloqa qilish uchun da. Kelishtiramiz xudo xolasa. Bo'ldi, bozor desak, sog' bo'ling.